E, to'xta, to'xta, to'xta. Mana shu qiz, mana shu qiz. Xullas, mana shu qizchi to'yxonalari bor, moshinlari bor. E, bu qiz borku, inomarka moshinlari bor. Вообще boy qiz ekanda bu. E, bu tuqqanmi? Tushundingmi? Men qayerdan bilaman? Yo, buni ona tuqqanmi? Ha, tuqqan va ona tug'adi, kim tug'adi boshqa? E, buncha erkalab tuqqan e. Let's go. Bitch, I'm a aristocrat. Salom, yaxshi qiz. Короче, men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Hamma aytgan shartlaringizni bajaraman, faqat menga erga tegsangiz bo'ldi. E, g'ururimga tupurib qo'yganman. Mayli, faqat mani shartlarim bor. E, любой shartni bajaraman, aytavering. Man ish qilishni bilmayman. Uy ishlarini ham qilmayman. Man qilaman. Ovqat qilishni ham bilmayman, kir ham yuvmayman. Man pishiraman, man yuvaman. Figuram buziladi, tug'mayman. Man. Ya, ha! A, shuncha ishlarni qildim-ku. E, o'le, latta. Kelinni onasi mani qaynonam sizlarga bitta-bitta kobult berar ekan. E, lattalik moda bo'pti-ku.